Sizlarni ham narxini yetmay ezib yuborishdimi? Va ma'lumot beraman bu bo'yicha. Kompaniyamizni 20 yilligi. Ya'ni texnikamizni hozirgi kunda ko'pchilik narx-navosini bilmayapti. Mana hozirgi kunda texnikamizni boshlang'ich to'lovlari 2 660 ming so'mdan boshlanyapti va 24 oygacha halol nasiyamiz bor. Texnikani bilasiz, dunyo bo'yicha eng zo'r пылесос hisoblanadi. 20 dan ortiq funksiyalari bor. Ko'pchilik oddiy пылесос lardan charchagan. Texnika professional пылесос насадка lari bo'ladi va gilam yuvish, yumshoq mebel, hozirgi kunda eng kerakli bo'lgan havo tozalash sistemasi, ya'ni воздух очиститель lari ham bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, mana ko'rib turganingizdek juda ham katta aksiyalar berganmiz. 20 yillik munosabati bilan mana shunaqa sovg'alarga ega bo'lib qolishingiz ham mumkin. Pastdagi hovlidan ro'yxatdan o'tsangiz, sizga juda ham zo'r подарка larimiz va to'liqroq ma'lumot beramiz.